olqishga arziydiganlarning aksariyatini studiyamizga taklif qildik. Yo'q, siz bizga kerak emassiz degan gaplarni eshitganmiz juda ko'p. Hozir ana shu bolalarni o'zi yo'q bu sohada, yo'q bo'lib ketishdi. Bugungi rahbariyatni munosabati ketishga majbur qildi. Hozir 10 ta joyda ishlayapman. Biz hatto sohada faoliyat boshlaganimizda qo'limizda oliy ma'lumot diplomi ham bo'lmagan hattoki. Oliy ma'lumot shart emas. Bu narsa muhim emas. Bizni o'sha bozorda axronalari urib-urib ichkariga o'ktirib ketishdi. Bosimlar yo'qmi? Bosimlar bor albatta, nimaga yo'q? Qayerdan? Gapirding bola qoldi. Mani gapi misol achchoqroq bo'ladi.